Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan studiya mikrofonlari qarshisida siz bilgan, siz sevgan va siz yoqtirgan Mezos kanal bo'lmoqda. Do'stlar, karuchi bugungi videoga xush kelibsizlar, yana sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman. Karuchi, yana men o'zimni uyimda voy stolim turib divanlarim. Xullas, karuchi do'stlar, bugun qorin to'q, hamma narsa joyida. Karuchi, hali dinimda hech narsa qolmagan. Qalb bitta non yo, xullas hech balo yo'q. Ha, haykalni qaranglar. Xo'p. Ananaga sodiq qolgan holda har doim mo'ralab ko'raylik-chi, nima bo'ldi bolalar? Tak, bolalar, o'tgan video nimaga uncha yemadi? Hayronman bolalar. Karuchi, obunachilarimiz 4 mingtaga yetish kerak. Maksimal harakatdamiz do'stlar, obunachilar. Birdaniga 4 mingtaga yetkazinglar. Vashcha zo'r ish bo'lardi. Karuchi, xo'p, zarobunmasak ko'rakan. Foyda foyda sharmanda do'stlar, nimasi bu? Do'stlar, obuna qo'yinglar, bu statistikani qaranglar. Jibimizni 50% ketkazinglar. Obuna bo'lganlar, vashcha zo'r ish bo'lardi, bu. Xo'p. Aytgachalik do'stlar, sizlarga bitta kanal tavsiya qilib o'taman. Ya'ni mana ko'rishingiz mumkin. Faster Afrus kanali kirib obuna bo'linglar va oxirgi videosiga Mezosdan hello deb yozib qo'yinglar do'stlar. Xo'p, keyin Telegram kanallarimizga o'tib obuna qo'shinglar, so'rab o'taman do'stlar. Pastda video ostida hammasini silkasi qoldiriladi. Xo'p, karuchi do'stlar, endi nima qilamiz? Voy, vashcha kun suvatdi boru. Sizlarda ham kommentariyada yozib qoldiringlar boru. Haqiqatan bizda vashcha. O'zi Minecraftda ham chidab bo'lmoqda kun issig'iga. Xo'p, kech bo'yapti kun ham, nechi bo'lib soat. Voy, uxlash vaqti. Vashcha kechasi video boshladim, ertalab davom ettiramiz. Xo'p, ertalabdan nima bor ko'chada bir ay kerakli yaxshi xalidiniga ovqatini to'ldiramiz. Xo'p, fermada ishlaymiz. Nima bo'lgan betlarga dablash chiqdi? What? Nima bo'lgan betga? Qishloqlar, qishloq uylari. Obsidian? O'yini qani? What? Voy. Nima bu bolalar? Eshiklar, oynalar. Voy, hamma narsa obsidian qilib chiqdi. To'sib tashlabdi hammasini. Nima bo'ldi qishloqda? Shunda men nimadandir bexabar qolib ketdimda. Xo'p. Mer uyi ham shunaqa, hokim uyi. Chusini bo'ldi. Pastda uylar hamma uy. Manikidan boshqa hamma uy. Kimdir ana qishloq qilibdi. Xo'p. Ey qishloqqa, to'xta, qayerga ketasan, bitta savol bor senga, Mezos. Ey, karuchi, nima bo'ldi? Hamma uylar obsidianni tuzib tashlabsanlar. Mezos, nima sen bexabar qoldingmi yangiliklar? Qanaqa yangilik? Voy, shuncha internetga kirasan, lekin hech ko'rmaysan shu yangiliklarni. Voy, ko'rmadim. Xo'p, qanaqa yangilik ekan? Voy, eshitgan bo'lsang, tornado, to'fon yaqinlashyapti qishlog'imizga. Tez hamma uylarni bekitib chiqyapti. Men ham shoshilishim kerak. Sen yaxshi internetdan tezroq ko'rib ol. Maslahat beraman. Bo'pti, mayli. Men shoshilishim. Voy, qayerga ketdi? O'qda uchib ketdi-ku. Voy, shaxmaynar uyi. Shaxmaynar uyi qachon o'zgardi? Chuta. Bu ham tornado bo'lishini eshitib, uyi yer ostiga quritdimi deymanmi? Shaxmaynor boshi ko'tarilib ketdimi? Chuza 2000 ta bo'lgandan keyin yo'q. Ko'tarildi bu bola ham bolalar. Xo'p. Vo oynalar bor ekan. Vo muzik. Skinni ko'rayotganmi? Xo'p. Endi chuza men internet kirib ko'rmasam bo'lmaydi, tez uyga boraylik do'stlar. Qani? Bu ham hammoy bizarkidan bu hammasi. Men tez ko'ray. Internetga kirib ko'ramiz. Salom do'stlar, sizlar bilan Eshak Stop TV kanali va o'sha mashhur boshlovchi. Karuchi do'stlar, biz yana o'sha youtuberlar qishlog'iga qaytdik. Bu gal youtuberlar qishlog'iga katta to'fon, ya'ni tornado yaqinlashib kelmoqda. Hammani ogohlantirib o'tamiz. 2 kun ichida to'fon bu yerga yetib keladi. Qishloq aholisiga uylarini mahkamlab, uydan chiqmasligini maslahat berib o'tamiz. Agar qishloqda yaqin tanishingiz yoki qarindoshingiz bo'lsa, tezda ogohlantiring.
Bugün yine vaktimiz var. Dostlar, aile sağ bulu sizler, benim bir yurdan siz rahat gitmek olayım. Ya ama ya. Vay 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 vay. Şimdi ne kılamız dostlar? Bize de bizler uyumuz uçurup gitti. Uçurup gitti ya, bizler uyumuz uçurup gitti. Yaksı hafsız bunun için arası kuruşaydı ha. Gelin de bunker kuramız. O, acayip fikir, doğru mu? Doğru, benimce dostlar. Hop, bizlerge onun için... Hemen aslanım var mı? Nemelerim var bunkerge. Başta işte aslanım yok bunker kuruşu valla. Su var ya, su nemeyi gereği benim ya. İki stak almaz blokum var ya. Hop. Yaksı bunkerde katki kuramız. Üyümüzü bana bana. Başta kursayın arman diye bu şey gereği. Ha valla. Ne diyorsun? Aşkı kuramız, bunker kuramız işte. Hop, stop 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 stop. Ben narvan, kirli narsları op kirli bunker kuruşucu. Hop dostlar, ben narvan oldum. Ve... Lapata. Lapata bizdeki... Vay, uca katlı kısım bir etkili. Anca çukuruk kılamız dostlar. Çünkü... Ne dedi? Tufan bizdeki... Katta ziyon yetkiz olmasını gerekti. Hop, pasruk kız. Xolos, pastroq qushon qo'ymiz. Ancha pastga. Hop. Menimcha ancha chuqurga tushdiga. Kelinglar bunker yo'lini mashtamda yo'l qilamiz bunkerga boradigan. Ana, ana, ana. Hop. Hop, mana tunnelni ham qildik. Bu yerdan tunneldan mana kirib keladi. Bitta katta bunker bo'ladi, do'stlar. Hop, bunker. Lekin bunkerga Vay, bunkeri kovlash kerak. Menimcha bunga vaqtcha ko'p vaqtim ketsa kerak. Mayli, endi chiqmagan jondan umid tezroq kovlashga harakat qilaman. Yo'ma, yo, zo'r chiqdi, do'stlar, qaranglar, baho beringlar. Vaqtcha bunaqa zo'r bunker bo'lmaydi. Lekin menimcha oddiyroq bo'lib qoldi sizga, do'stlar. Keling, buni sal takomillashtiramiz. Nimadir qo'ysak-chi, mana shu bunkerga. Nima qilsak-chi? Menga idea kelmoqchi edi. Keling, hakerdan so'raymiz. Telefon qilamiz dostlar. Xo'p. Alo, hacker? Xo'p, mezuk. Men hacker. Oldim kela olsam, yana kichik qoldi, короче. Yo'q, mezuk, oldim bo'lmaydi. Men muhim ishlarim bor. Kechirasan. Aytsang, dasturni o'qitib qo'yaman. Ha, mayli, unda men bunker quryapman-da, короче. Menga qattiqroq metal qilsammikin bu yerga yo nimadir yaxshiroq narsa ayt maslahat. Yo'q, maslahat. Maslahatim almazdan. Almaz? Almazni qatta olaman, o'zingning metalimda 2 ta stakgina almaz bor. Blok bor. Endi prodan so'rab, prodan almaz. Vo, yaxshi fikr. Yaxshi. Prodan so'raymiz. Mayli, hacker sog' bo'lsa, prodan so'rab ko'raman, prod kelar balkim. Xo'p, mayli, xayr. Xo'p, Xo'p do'stlar. Hackerdan foyda yo'q bilgan bo'lsanglar. Xo'p, Pro. Menimcha almasa qurish rostdan ham zo'r fikr. Kelinglar yaxshi Pro'dan so'raymiz. Pro, xo'p, Pro telefon qilamiz. Aha. Alo, Pro, yaxshimisan? Xo'p, xo'p, salom, men do'st, qandaysan? Yaxshi, rahmat, o'zingcha, sog'lar yaxshimi? Короче, tez yetib kelgan oldimga menga vaqtli yordam kerak. Keyin o'zing maskan almaz olgin. Kerak da xullas. Rasmiy yordaming kerak sanga. Tez yetib kela olsam? Mayli, hozir yetib boraman. Okay, yetib ketasiz. Xo'p, bo'ldi, endi Pro kelishini kutamiz. Va nihoyat yetib keldingmi, Pro? Ha, men do'st, nima gap edi? Ayta qol tezroq. Xullas, короче. Bitta ko'rdingmi? Ajoyib kavlaganman monaqa devorlar bilan. Xullas. Ha, juda ham zo'r chiqibdi. Ha, xullas. Короче, bitta bunker qilmoqchiman-da men. Menga lekin almas kerak. Vapshimda ko'p almas kerak. Mana shu olni almasning bloklari chiqmoqchi. Yordam bera olsam? Xo'p, men sizga yordam bera olaman. Faqat bitta shartim bor. Shart? Mayli, ayta qolchi, nima shart ekan? Короче, men o'z kanalimni obunachilarni 10 kunda 4000 tagacha olib chiqish kerak. Va, foy. 10 kunda 4000 ta? Ma, qanaqa qilaman-e? Men bilmayman. Lekin sen Qo'lingdan kelishiga ishonaman. Shundagina senga yordam beraman. Vay, obbo'lla, qo'limizdan keladimi? Kam
komentariye de vahşi ve abone bo'linglar do'stlar. Turmintdagi 10 kunchi turmintdagi provide qildi. Men ham obязательно video chiqizaman mana shu ikki har pastki har kuni video chiqizishga harakat qilaman agarda turmintdagi yetkaz olsak bo'ldi. Go abone bo'linglar, abone eng muhimi abone. Turchi like bosishni unutmanglar. Xo'p, pro albatta men 10 kunchi yetkazaman. Harakat qilaman. Rozimsan? Endi bersanmi? Almasni bersan bitta. Xo'p, albatta, buyurdi olmasdan qilish kerak. Mayli, senga yordam beraman. Xo'p, davom etdik, boshladik. Xo'p, boshladik ishni. Men bu yerdan almas qilish boshlayman, sanlardan almas qilish boshlasan ham bo'laveradi. Ana va nihoyat mezos qurib bo'ldik. Keringa, butun boshlik almasdan. Vashe, pro, men senga xoyol qornim bor-u, menga yoqdi bunker bor-u, sangachi pro yoqdimi bunker? Xo'p, juda ham ajoyib chiqdi bunker. Ayniqsa pro stilida qurildi. Aynan meni stilimda. Menga shuni yoqdi. Lekin sen va'dangni unutma. 10 kun ichida 4000 tikka yetib olishim kerak. Bo'ldi, harakat qilaman. Bor kuchim bilan harakat qilaman. Pro. Karochi, senga rahmat kattakon. Men yetgan narvan qo'ydim. Do'stlar, endi narvandan chiqib endi umuman qo'rqmasak ham bo'ladi. Endi bizga tornado bo'ladimi, suv toshqini bo'ladimi? Vashi, nima deydi? Zombi apokalipsisi ham bizga farqli yo'q do'stlar. Chunki bizda bunker bor. Bunkerga agar kundan keyin dedim-a, to'fonni 2 kundan keyin kompyuterimdan Wi-Fi'imni olsam bo'ldi. Kerak bo'lsa bir oy ham o'sha yerda o'tiraman, oziqani qamlamasam. Lekin oziqi yo'q. Xo'p, ungacha endi men oziq yig'ishim kerak. Do'stlar, meni sog' bo'lasizlar. Xayr, hammaga ilvidiyachi video sizlarga yoqqan bo'lsa like bosinglar. Obязательно obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga